Dunyoda eng qiyini kimga deb so'rsalar, ikkilanmay musofirga derdim. Nima uchun? Musofir ertalab tursa, dadajon turdingizmi deydigan bolasini bag'riga bosa olmayapti. Bolam yaxshimisan deydigan onasini mehridan uzoqda, turmush o'rtog'ini yuziga termul olmayapti. Ishdan charchab kelganda ham ichaman desa issiq ovqati yo'q. Eng qiyini shundaki, musofirda xasta bo'lishlikka ham haqqi yo'q. Ey musofirim, o'zingiz ehtiyot qiling. Sizni uyda kutayotgan farzandlaringiz bor. Yorim keladi deb tunlarni bedor o'tkazayotgan ayolingiz bor va sizni yuzingizga bir bora boqishlikka muhtoj bo'lib turgan onajoningiz bor va sizni haqqingizga duo qilib turgan biz bormiz. Musofir bo'lish qiyin. Musofirlikda ana shu toshni tishlab ko'rgan, musofirning nonini yeb ko'rganlar yaxshi biladi. Musofirim, sizni yurt kutyapti, sizni oilangiz kutyapti. Siz biz uchun keraksiz. Shuning uchun o'zingiz ehtiyot qiling. Uzoq-uzoqlarda yurganlar, baxt va omadini izlaganlar, o'z xalqidan uzoq bo'lganlar, musofir